Assalomu alaykum hurmatli bugungi o'tkazilayotgan brefing ishtirokchilari. O'zbekiston Respубликаси Президенти tomonidan koronavirus pandemiyasining iqtisodiy tarmoqlarga salbiy ta'sirini yumshatish, aholi va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash borasida qabul qilingan farmon va ijrosidan Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligini boshqarmasi tomonidan amalga oshirilgan ishlarga to'xtaladigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasida koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurashishda insonlarning harakatlanishiga cheklovlar kiritilishi va korxonalar faoliyatini to'xtatish orqali misli ko'rilmagan choralar ko'rilmoqda. Bu esa eng yirik iqtisodiyot ega mamlakatlarimizda ishlab chiqarish va iste'mol hajmlarini keskin qisqartirish, global ishlab chiqarish zanjirlari va savdo aloqalarining izdan chiqishi, dunyo moliya bozorlarida xom ashyo tovarlariga narxlarning pasayishi va yomonlashuvini keltirib chiqaradi. Global iqtisodiyot tizimining bir qismi bo'lgan O'zbekiston iqtisodiyotiga ham mazkur omillar ta'sir qilmoqda. Bu esa o'z navbatida ushbu holatning salbiy ta'sirlarini yumshatish bo'yicha samarali choralar ko'rishni talab qilmoqda. Bunda turizm, transport, farmatsevtika, to'qimachilik, sanoat kabi respublika iqtisodiyotining jadal rivojlanayotgan tarmoqlarini qo'llab-quvvatlash va ularning barqarorligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratish zarur. Koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurashish va boshqa global xavf-xatarlar davrida makroiqtisodiy barqarorlikni, iqtisodiyot tarmoqlari va sohalarni uzluksiz ishlashini ta'minlash, tashqi iqtisodiyot faoliyatini rag'batlantirish, aholini samarali ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, mamlakat aholisi daromadlari keskin pasayib ketishini oldini olish maqsadida koronavirus infeksiyasining tarqalishiga qarshi kurashish bo'yicha quyidagi tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, xavf-xatar ostida bo'lgan yoki virus yuqtirganlar bilan muloqotda bo'lgan shaxslarni karantinda saqlash bilan bog'liq holatlarda ularning xavfsizligini ta'minlab, kuzatuv asosida belgilangan manzillarga yetkazilmoqda. Yuqumli kasalliklarni aniqlash, profilaktika qilish va davolash bo'yicha tadbirlarga jalb etilgan davolash va boshqa muassasalarni qurish, ta'mirlash, rekonstruksiya qilish va jihozlash uchun jalb etilgan transport vositalarini to'siqsiz harakatlanishini ta'minlab kelmoqda. O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri tomonidan tasdiqlangan respublika hududida koronavirus infeksiyasining tarqalishini oldini olish borasidagi ko'rilayotgan chora-tadbirlar hamda aholining sanitariya-epidemiologiya osoyishtaligini ta'minlash uchun chiqarilgan bayonlarni ijrosini ta'minlash maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va uning quyi tizimlarini xodimlari tomonidan quyidagi ishlar amalga oshirildi. Surxondaryo viloyati hududida iqtisodiyot tarmoqlarini barqaror faoliyatini ishlashini ta'minlash, ishsizlik oshib ketishi oldini olish, budjet tushumlarini taqsimlash maqsadida karantin qoidalariga qat'iy amal qilgan holda ruxsat berilgan tadbirkorlik subyektlari viloyat bo'yicha yashil yo'lak dasturiga jami bo'lib 4083 dona transport vositasi ro'yxatdan o'tgan bo'lib, shunda qurilish korxonalari bo'yicha 1118 ta, qishloq xo'jaligi bo'yicha 719 ta, ishlab chiqarish korxonalari bo'yicha 435 ta, boshqa faoliyat turlari bo'yicha 1811 ta transport vositalarining O'zbekiston Respublikasi hududi bo'yicha harakatini ta'minlash uchun ro'yxatga kiritilgan. Koronavirus infeksiyasini tarqalishini oldini olish borasidagi ko'rilayotgan chora-tadbirlar hamda aholining sanitariya-epidemiologiya osoyishtaligini ta'minlash uchun chiqarilgan bayonlarni shaxsiy tarkib e'tiboriga yetkazish va ijroga qaratildi. Viloyat hududiga kirib kelayotgan maqsadsiz harakatlanayotgan avtotransport vositalarini harakatlarini cheklash maqsadida jami 27 ta muntazam blok va to'siq postlar tashkil etilib, 2020-yil 2-may kuniga yumshatish choralari ko'rilib, ushbu postlar soni 11 taga qisqartirildi. Ushbu maskanlarga jami 287 nafar xodim jalb etilgan bo'lib, shulardan 117 tasi yo'l patrul xizmati, 78 ta Milliy gvardiya, 42 ta
patrul post xizmati, 64 ta ses xodimlari tomonidan tunu kun xizmat olib borishdi. Bundan tashqari, har bir tumanlarda kirish va chiqish cheklov qo'shimcha blok va to'siqboz maskanlarda tashkil etilgan. Fuqarolarimizni uyda qolishlarini targ'ib etuvchi 25 ta xizmat avtomobillari ajratilgan bo'lib, shulardan viloyatimiz markazi Termiz shahrida harakatlanuvchi 10 ta va tumanlarda esa 14 ta targ'ibot patrullari tashkil qilindi. Tadbir boshidan shu kunga qadar viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan jami bo'lib 41393 ta qoidabuzarliklar aniqlangan. Shundan transport vositalarining tegishli hujjatsiz boshqargan 7298 ta haydovchilar aniqlanib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga asosan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Kodeksning 291-moddasi A bandiga asosan barcha transport vositalari jarima maydonchasiga qo'yilgan. Karantin qoidalariga rioya qilmagan holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi bo'yicha birinchi qismi bo'yicha 116 ta, 54-moddaning ikkinchi qismi bo'yicha 148 ta ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan bo'lib, shulardan 122 nafar transport vositalari jarima maydonchalariga saqlanmoqda. Bundan tashqari, karantin qoidalarini 3 ta skuter, 2 ta moto transport vositalari va 649 ta velosipedlarni fuqarolar maqsadsiz harakatlanganligi aniqlanib, vaqtincha jarima maydonchalariga qo'yilgan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 28-mart kunidagi 12-sonli va 30-mart kunidagi 13-sonli bayonlari talablarini ijrosini ta'minlash maqsadida kuzatuv ishlari amalga oshirilmoqda. Jumladan, maxsus kuzatuvlar soni 418 ta, kuzatuvdagi transport vositalar soni 2041 ta, kuzatilgan fuqarolar soni 5499 nafar, kuzatuvga jalb etilgan yo'l patrul xizmati inspektorlar soni 431 nafar yo'l patrul xizmati xodimlarini tashkil qilgan. Maxsus ruxsatnoma olish uchun viloyat adliya boshqarmasiga qarashli bo'lgan davlat xizmatlariga 4814 ta murojaat kelib tushgan bo'lib va ko'rib chiqilgan, shundan 1000 tasi stiker berilgan bo'lib, qolgan 3814 tasi rad javob qaytarilgan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 30-mart kunidagi 19-sonli bayonlari talablarini ijrosini ta'minlash maqsadida korxona va tashkilotlarning talablari asosida transport vositalarini harakatlanishiga ruxsat berilgan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasiga kelib tushgan talablar soni 48 ta. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan 295 ta avtotransport vositalariga ruxsat berilgan. Shundan 177 tasi yengil transport vositalari, 63 tasi yo'lovchi tashish transport vositasi, 66 tasi esa boshqa turdagi transport vositalar. 1455 nafar fuqarolarga ruxsat berilgan. Bir kunlik xizmatga viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining 189 nafar shaxsiy tarkibi va 50 ta xizmat avtomobillari jalb qilinib kelmoqda. Viloyat hududiga qishloq xo'jalik, oziq-ovqat va qurilish mahsulotlarining kirib kelishi va chiqib ketishi joriy yilning 15-aprel kunidagi viloyatimiz hududiga kirib kelish bo'yicha oziq-ovqat mahsulotlari 17150 ta transport vositasiga kirib kelishga ruxsat berilgan. Shundan 1692 tasi yengil, 15461 tasi esa yuk avtomobillari. Ushbu transport vositalarida jami 82911.5 tonna mahsulot kirib kelishiga yo'l qo'yilgan. Qishloq xo'jaligi mahsulotlarini 650 ta transport vositasida kirib kelgan. Shundan 294 tasi yengil transport vositasi, 292 tasi esa yuk avtomobillariga to'g'ri keladi. Ushbu transport vositalarining jami 1469.5 tonna mahsulotlar kirib kelishini sharoit yaratib berilgan. Qurilish mahsulotlari 15022 ta yuk avtotransport vositasi kirib kelishini yashil yo'laklarga kiritilib nazorati olingan. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari 1882 ta transport vositalari kirib kelgan. Shulardan 2234 tasi yengil, 16854 tasi esa yuk avtotransport vositalarini tashkil etadi. Qurilish mahsulotlari 574 ta yuk transport vositasi
kirib kelgan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan shaxsiy himoya vositalaridan to'liq foydalanilgan holda xizmat yo'lga qo'yilgan bo'lib, hozirgi kunda ham shu bo'yicha xizmatimiz olib borilmoqda. Qayd etilgan tadbirlarning amalga oshirilishi, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasidagi amalga oshirilayotgan ishlarning samaradorligini oshirishga O'zbekiston Respublikasi yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi qonunning viloyatimizda ijro etilishini ta'minlash o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.